Andijon shahar Nayza Qayrag'och mahalla ahli so'nggi yillarda o'zining ishbilarmonligi, tadbirkorligi bilan ancha tanilib qoldi. Mahallaga kelsangiz, xonadonlarning ko'pida bo'y ko'rsatib turgan issiqxonalarga ko'zingiz tushadi. Yilning qaysi mavsumi bo'lmasin, xonadon egalarining shu yerda kuymalanib yurganini ko'rasiz. Ma'rifjon aka Karimovlar uydagi issiqxonada ham ish qizg'in. Xonadon bekalari gullarni juda sevadilar. Shu bois gul ko'chatlarini yetishtirishni yaxshi ko'rishadi. Burun, balgariski, pomidor, baklajon, shunaqa narsalar ekib, shun bilan shug'ullanib tirikchiligimiz o'tardi. Endi gulga o'tganimizga bir 5-6 yil, 5-10 yil bo'lib qoldi. Shun bilan shug'ullanyapmiz. Qizimni bersam, ona qora tut nimasiga. Ular ashunaqa gul bilan shug'ullanar ekan, aya ko'chat qilmasdan mana shu gulni shug'ullaninglar deb, mana qadam 5-10 ta berib yuboribdi qaynatasi. Ashini qilsin deb, shun bilan mashinga o'tib ketdik. Balgariski osonu, bunda jitcha nimasi bor baribir. Mehnati. Uni sepib qo'yardik, o'tab qo'yardik shu uyda. Bunda endi jitcha mehnat qilamiz. Mana uylar qildik. Endi hozir mana miniatyur gul, mana palmalarimiz bor. Undan tashqari nariyada ham bor. Manaqa rizantema qilamiz kuzda, ponni ikki karkazga ekamiz. Uningdan keyin o'zi kelishib olib ketadi. Ja kelishmasa bozorga olib boramiz, optimga berib kelamiz. Hozir enagalarimiz ham mayada bor edi, chiqarib yubordik. Endi hozir yana yangi qo'yib qo'ydik. Endi ular jicha kattasi avgust oyidan boshlaymiz u rizantemani. Sentyabr, noyabrga tayyor bo'lar, oktyabrda sotish. Ancha tushunib qoldik, yaxshi, yomon emas. Har qalay mehnat qilsang, qarab o'tirmaysan ekan. Guldan muammo chiqsa, o'zi ashu auditlarimiz bor. Borib olib boramiz, olib borganimizdan keyin ular maslahat beradi. Hadib kirib yubora olmaymiz vaqti-vaqti bilan. Ettamanda 3-4 soat qilamiz. Abitdan keyin 3-4 soat aylanib baylanib. Niyatimiz bor, lekin yana boshqa gullarni sekin-sekin qo'shib nima qilaylik deb. Mashin ichidan kelinlarim aytadi-da, "Ojo abitga chiqing" deydi. Haligi chiqqis kelmaydi, haligi ishimni tugatib qo'yay, qilib olay, etib olay deb. Yaxshi omalikim, nasi yaxshi ko'raman. Monolarimiz ochilganda ichidan chiqqisi kelmaydi. Mono ayniqsa monolar. Ulardiniki ashi olib olib korobkalaymiz. Xolasi olib ketishadi eshikdan. Bo'lmasam olib chiqamiz optimga. Endi bu katta palmalarni ho'kini olib ketishdi. Mana kichkinalarini 70 mingdan, kattasini 140 mingdan. Mana yeri borlar, qani ashinga bizning yerimiz bo'lsa, mazza qilib narsalarni ekardik. Ayniqsa mana rizantemani avgust oyida eksiz maza qilas, hali yeriz ko'p bo'lsa, ko'pgina eksiz mazada hali ochilganda ham ekkanda ham maza qilib yuborasiz. Bo'ya yerlarimiz bo'lsa-yu, biz ham ashunaqa qilib ko'pgina eksak, biz ikki karkazimizga hech qancha sig'maydi-da, u katta bo'lib ketadi-da. Bo'lsa ononga 300 ta 400 ta, mononga 3-400 ta sig'adi xolos. Unga ashunaqa gektariz bo'lsa, maza qilib eksiz quvonasiz. Bizga ham ashu bir 20 sotlik bo'lsa ham bersa, ekib maza qilib ashib yana qilar. Hozir nariga karkazimizdagini ponni mana qilib tuvakka olsak, уже ikki karkazga bo'lib ketadi deyapti. Ashuncha mana yerlarimiz hozircha bekar turibdi. Ashitlarga olib endi to'ldiramiz. Bolalarim yaxshi mehnatdan qochmaydi. Shu bola chaqalarimizni orzu-havaslarini ko'rib, chiroyli bo'lib, mana qilib yashatsa, shu maqsadimiz shu. Hech bir mehnat mashaqqatsiz bitmaydi. Mahallada ko'pchilik bir-biridan ko'rib issiqxona tutishga qiziqishi ortib boryapti. Ozgina yerini bo'sh qo'ymay serdaromad mahsulot borki yetishtirishga harakat qilishadi. Yil bo'yi tinim yo'q, ammo shunga yarasha daromad ham ortib boryapti. Gulbahor Hakimova ham shu yerlik. U ham gullarni juda yaxshi ko'radi. Qaynonasidan qolgan eng yaxshi hunar bugun uni haqiqiy ishbilarmon ayolga aylantirdi. Shu boismi bu yerdan hech chiqmaydi. Mana shu yerga kelin bo'lib tushganimda dehqonchilik qilishardik-ku. Men ham shahardan tushganman. Bunaqa dehqonchilik qilmaganman. Shu yerga kelib o'rganganman. Qaynonam rahmatli dehqonchilik qilardi. Shu 16 yildan beri qilamiz. O'janim o'tib qolgan 3 yil bo'ldi. O'janim o'tib ketgandan keyin 3 ta qiz bilan qolganman. 3 o'g'il qizlarim bilan qilyapman dehqonchilik.
kışta çaçamız, mayda tüketemiz güllerdi, sotup. Kegin çevarçilik kılamız, bu günlerde çırındı kılıp sotamız. Yerlerde bekar koymayımız için. Bula hamması gül, köçelerde ekediyen güller, mausumi güller yetiştiremiz. Bular aprelde açıladı, aprelden sotuğa çıkıştı boşluydu. Aprelde sotuştı boşlap, mayda tüketemiz. Kegin bu yerde çöpüp çırındı kılamız, çırındı yetiştiremiz. Yani bu çırındısını koplap, köçet yetiştiredigen onlarga sotamız. Keyin makka ekib qo'yamiz. Keyin yana o'sha noyabr oyida urug' chachamiz. Noyabrgacha makka ekamiz, pomidor ekib qo'yamiz badriylar qirg'oqlariga. Gullarni ekamiz, urug'larni olamiz. O'rnilarga gullar ekib urug'ini olamiz. Urug'larni olib yana shu yerga chachamiz. Bir yilda o'rtacha xarajatlardan tashqari 30 million daromad qilamiz. Bundan keyin chevarchilik qilaman davlat subsidiyaga mashina olib bergan. Asha mashinada qizim bilan parda tikamiz. Chevarchilik qilamiz. Sepkonelar tikamiz. Parda tikamiz. Qizim maktabni bitirgan. Billa qizim bilan chevarchilik qilamiz. Kirib qoldi. Endi o'qishga kirib qo'ydik uni ham o'qiydi. Hamshiralikka ham kirib qo'yganmiz. Shuni orqasidan tirishchilik qilamiz. Bahridiliz ochiladi bu gullar ochilganda. Shu yer to'ldirib ko'hmay olib ochilib turadi. Qurish boshlasa, auditlardan dori dorab kelib chachamiz. Qaynakalarim o'zi u 7tadan 8tadan karkazlar bor. Ashlar kelib yordam qilishadi. Unaqa hech unaqa qurib qolib nima bo'lmagan. O'zim ko'proq chindigulni yaxshi ko'raman. Beyor bo'ladi, uncha o'lmaydi ham, unaqasi ham nima bo'lmaydi. Chiroyli ochiladi keyin. Chidamlik, dardga chidamliroq bo'ladi. Masalan, shu men ham shu kasbni o'rganmaganimda hozir 3ta qiz bilan men ham balkim davlatga murojaat qilardim, yordam beringlar deb. Endi har doim men hamma yordam bera olmaydi-da. Doim ham yordam bera olmaydi-yu, men ota-onam bor Allohga shukr yordam qilib turadi-yu, baribir o'zingiz mehnatingiz boshqada, mehnat bilan topilgan pulingiz o'ylanmay xashlaysiz-da. Biroq qo'lga qaragandan yaxshida uyda bolalarim bilan ko'chaga chiqib, bolalarimni tashab ko'chaga chiqib nima qilganda uyda ishlab bolalarimni oldida. Bollarimga ham mehnat o'rgatib qilamiz shuni. Orinmaymiz mehnatimizdan Xudoga shukr. Bunaqa ish boshlangan paytda ertalab kirib kechgacha vaqtimiz o'tadi. Bir ekvogimiz ekkanimizdan keyin ertaman kiramiz, ochib qo'yamiz. Keyin o'rtada suv berib qo'yamiz xolos. Keyin sotadigan paytda ammo sotadigan kunlarimiz tinmay uydan olib ketadi bizkilar. Bozorga olib chiqib sotmaymiz. Klientlarimiz bor, xaridorlarimiz bor, uydan olib ketadi olib sotarlar. Ab chiqib beramiz, gullarni tayyorlab beramiz, ab ketishadi. Bir oy qatta mehnatimiz bor ochilganda. Har kuni kechgacha gul qulamiz. Rayhonlarimiz ham chiqib qoldi, ko'chalarga rayhonlar ekiladigan bo'lib qolib, rayhonlarni ham yetishtiryapmiz. Minnatdor bo'laman o'rgatib ketganiga, endi shunday sharoitlarni qilib berib ketganidan minnatdor bo'laman. Endi biz ham ash paytlarda, yoshlik paytlarimizda mehnatga nima bo'lgandirmiz, ishlarimiz ko'pligidan qilmasak ham bo'lar degandirmiz, lekin yaxshi bo'lgan ekan o'rgatib qo'ygani. Shuning orqasidan farzandlarim boqayapman. Navbatdagi tashrif buyurgan xonadonimizdagi manzara ham bahridilimizni ochib yubordi. Ravshanbek akaning alohida hafsala bilan yetishtirayotgan gul ko'chatlarini ko'rib, bahor nafasi dimog'imizga urildi. Ular mehr bilan parvarish qilgan gullari nafaqat issiqxonani, balki shahrimiz ko'chalarini ham bezamoqda. 2005-yildan beri shug'ullanamiz. Oldin ham dehqonchilik bilan shug'ullanar edik. U mahalda biz dehqonchilik holatda pomidor va badalin ko'chat yetishtirar edik. 2005-yilda bu yog'ida shu gul sohasiga o'tdik. Xudoga shukr. Ashindan beri shu har xil gullar bilan yetishtirib, elimizni, yurtimizni chiroyli obodonlashtirish bo'yicha hissamizni qo'shib kelyapmiz. Hozirgi holatda salviya gallan, salviya deyiladi, gallan sortida ekilinadi. Pituniya guli ekilinadi, bananza deyiladi. Biz o'zbeklar uni chinnigul deb nima qilingan. Endi hozir vervina, turetskiy shabod degan gullarimiz bor. Ular shu mavsumiy gul hisoblanadi. Hozirgi holatda ular ko'chat holatida. Hozir endi qulokqa oladigan davrimiz kelib qoldi. Mo aprel oylariga Xudo xolasi u yangi tayyorlangan gullarimizni ko'chatlari shahrimizni obodonlashtirish bo'yicha
chiroyli holatda ochilgan holatda chiqarib beramiz degan umidda harakat qilyapmiz. Mehnati endi o'ziga yarasha og'irligi bor. O'zimizni kuchimiz yetmaydi bu mehnat qilayotganda. Atrofdan ishchi jalb qilamiz. Endi axtachi mahallamiz bor, bu yerdan ashadan ishchilarimiz keladi. O'zimizni xonadonlardan bo'ladi. 5 kun, 10 kun ashlarda yordamida ish qilamiz bu ishlarni. Chiroyli holatda umr kechiryapmiz. Endi bir yilda shu qalampirda jinday yetishtirib, buni ham o'rtaga qo'shdik, o'zimizning daromadni chiroyli holatda bo'lishligi uchun. Dehqonlar hech vaqt moncha qilaman deya olmaydi. Talofat yetib qolgan taqdirda ham bu hunarni qilmayman degan fikrda bo'lmayman. Masalan, men o'zim ham, boshqa dehqonlar ham Allohga shukr, shu chiroyli holatda mana qizlarimizni chiqardik. Dehqonchilikning orqasidan o'g'il uyladik. Ta farzandimiz chet elda o'qiyapti, eng kichigimiz. U hozir magistratura nimasiga harakat qilyapti. Xudo xolasa, nabiralarimiz ham shunday dehqonchilikka kirib, tomosha qilib, kattalariga yordam beradi, ular ham kuchida yetganicha. Har bir xonadonni o'zini karkasiga moslash holati bo'lishligi kerak. Aslan biz xonadonimizga shu mash holat nima bo'ldi? Oldingi holatda dehqonchilik bo'yicha pomidor badining yaxshi hisoblanar edi. Biz yillarimiz zakkash o'p ketgan. Ashuning evaziga pomidor badining ekib, un daromad qilish qiyin. Ashuning uchun bu stalajlarda ko'cha sepamiz, yerdagi tegib kulib qo'yamiz. Shu bir kunda 24 soat bir kun bo'lsa, shuni 12 soat desam ham yolg'on bo'lmaydi. Nimaga deganda, mana o'zingiz nabiringizni qanday qarayotgan bo'lsangiz, xuddi shunday holatda qaraladi. Agar jinda bee'tibor bo'linadigan bo'lsa, bir yillik qilgan mehnatingiz habidan ketadi. Kelinlarimiz ham shunday bo'sh bo'lsa keladi. Oilam, meni o'z umr yo'ldoshim ham to'xtovsiz mash holat ichida. Mahallamizda o'zi hammalari dehqon. Biri pomidor ko'chat tayyorlaydi, biri bodring yetishtiradi, biri ziravor tayyorlaydi. Mahallamizda hech vaqt birov bo'sh qolganini bilganim yo'q. Men aslida biz opa-dodalarimiz dehqon o'tgan. Shu dehqonchilikdan 10 yoshimdanmikin shu ko'chat qilib shunga harakat qildim. O'zi asli men povarman. Ko'p vaqt povar bo'lib ishladim, lekin povar bo'lib ishlaganim bilan bu dehqonchilikni tashlab yuborganimiz yo'q. Bu dehqonchilikdan biror nolib, noshukurlik qilgan emas. Hamisha dehqonchilik mulkul manbai, buni baribir sir asrori bor. Hozir nima ko'p internetdan shu ko'rib o'rganam, hozir ham men ham o'rganaman. Men o'zim o'rgana olmayman, internetdan kira olmayman. O'g'lim bu bo'yicha mutaxassis. Manaqa borar ekan, manaqa ekan dada deydi. Ashinga qarab ko'chatlar davolash kerak bo'lsa davolashlikka, buningga oziqqa kerak bo'lsa qanaqa oziqqalar kerak bo'lsa o'g'limdan so'rayman, buni tan olaman bu narsani. O'g'lim o'zi ham qiziqadi. Hozir boshqa sohada jinday ishlashlikka o'tib ketdi. Bu narsani birinchi sarmoya ham kerak. Bu gul sohasiga sarmoya bo'lmasa bo'lmaydi. Oddiy misolga mana endi gullar hammasi boshqa davlatdan kelinadi. Eng ko'p keladigan davlatlardan bu Gollandiya keladi, Shvetsiyadan keladi, Koreyadan keladi. Bizda hali bu davlatlarda edaqa gullarni urug'larini saralashlik nimasi hali yetib kelgan yo'q. Biz o'zimiz xonaki gullarimiz bor. U xonaki gullarimiz hali etap-etap bo'g'adini evaziga nimadan odamlarni talabidan chiqib ketdi. Hozir baribir yangilikda harakatini qilinyapti, izlanishda. Yangilik bo'lmasa, bozorda daromad qilib sotadigan narsani narxi pasayib ketadi. Kim yangilikda chet eldan olib keladi, ashuruvni qimmat bo'lsa ham, ashini ekadi, yetishtiradi. Endi ekin chiroyli holatda bu dehqonchilikda endi bo'ladi. Bo'lmasa, dehqonchilikda o'sish bo'lmaydi. Izlanmasa hamma narsada ham izlanishlik kerak, hamma sohada ham, lekin dehqonchilikda ham izlanmasa orqada qolib ketadi. Har bir insonni o'zini maqsadi bo'ladi. Hamma narsaga bir ota-man, ona, oiladagi muhit yo'nalish bermasa, bu atrofdagilarga bergan yo'nalishdagi bu harakati e'tiborsiz bo'ladi. Harakati bo'lgan bilan e'tiborsizroq bo'ladi. Siz ota-onani harakati boshqa bo'ladi.
Birinci bu dehqonchilikdagi baraka deganimiz boisi o'zingizning mehnatingizga. Birinchi holatda dastlab diqqat to'g'ingizga kelganingizda bir ko'rib turib 10 minut 15 minut aylangandan keyin asab buzilgan asablar o'zi tinchlanadi. O'zingizning qilgan mehnatingizdan rohatlanasiz. Uzoq 10 minutdan keyin boshqa yana toifadagi inson bo'lib chiqasiz. Gullaringizni ko'rganingizdan keyin. Mana o'zingiz nabiralaringizni ko'rganingizda qanaqa quvonib ketasiz, achchig'ingiz kelgan bo'lsa ham ularda hali o'ynalab, yanizda yurganingiz singari, ularda ham atrofiga kirib bir aylanib chiqqaningizdan keyin o'zingizni chiroyli holatda, o'zingizni tinchlantirib, chiroyli holatda olib keladi. Kelgusida rejalar endi xudo xolasa narigi tarafimizga ham jinni parovoy atapini qildirish niyat bor. Hozir mana biz endi Yahya aka bu karkasimizga yaqadigan ko'mirimizni yaqamiz. Endi u yerga mana shu chiroyli holatda bir kartonlar qo'ysak, keyingi yilga niyat bor. Uni ham yangi navlar olib kelib, karkasi issiqxonadan karkasi ichiga atapini qilinmaydigan bo'lsa, undan chiroyli holatda foydalanish imkoniyati yo'q. Issiq bo'lsa energiyam bo'ladi. Issiq bo'lish kerak, yorug'lik bo'lishi kerak. Issiq bo'lmasa ming harakat qilib sarmoya qo'yganingizdan u bir kunda evazida bir soatda evazida yo 15 minut evazida sovib qoladigan bo'ladigan bo'lsa bir yillik qilgan mehnatingiz, xarajatingiz yo'q bo'ladi-da endi masalan. Insonda agar kuchli xohish, istak bo'lsa, mehnatga layoqatli bo'lsa, juda ko'p ezgulikga qodir bo'ladi. Buni bugungi mahalla ahli misolida ham ko'rish mumkin. Zero yaxshilik ruhidan faqat go'zallik va ezgulik unadi.